Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, yana sizlar bilan Rustam Kasimov. Azizlar, mana erta tongda soat 6 da Farg'ona Marg'ilon kombinat qo'y optim bozoriga kelib sizlarga videoda olib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Albatta Asalbek o'z kanali akamiz bilan birgalikda. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bugun Rustambek bilan birgalikda ashi kombinat mol bozorida optim narxlar chiqarishga harakat qildik. Albatta do'stlar, kunlik agarda kunlik hali bozor narxlarini ko'rmoqchi bo'lsalaring, albatta meni kanalimga o'tinglar. Asalbek o'z kanali deb yozsalaring, YouTube'da chiqadi. Kunlik bozorni, mol bozori va qo'y bozori narxlari sizlarga chiqarib boraman. Albatta obuna bo'lib kuzatib borsalaring, juda ham zo'r videolar qilib boraman do'stlar. Kunligini kunda ko'rasizlar bozor narxlarini. Apisandek akamizning kanallarini sirkasini qo'yib qo'yaman. Mol bozor, qo'y bozor, Farg'onani mol qo'ylari yangiliklaridan birinchi bo'lib bahobar bo'lib turasizlar akamiz bilan birgalikda. Albatta kirib kuzatib o'tinglar. Endi videoda qolganini men to'p ettirmayman. Asalbek akamizning o'zlari video olib sizlarga tushuntirib, barchasini narx-navolarini tanishtirib beradi. Qana bo'lmasam, boshladik do'stlar. Omad hammaga. Kutamiz do'stlar. Do'stlar, sizlarga mana optim bozoridan birinchi bo'lib mana qo'chqorlarimiz, 2 yashar qo'chqorlarimizning narxlarini aytib o'tib ketaman do'stlar. Mana shu qo'ylarni mana ko'rib turganlaringizdek, qurbonlikqa so'yish uchun tayyor qo'chqorlarimiz. Bular optimga necha pildan deyilyapti aka? 2 milliondan. Optimga 2 milliondan berib olasiz. Qadrli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, juda ham semiz. Boqsa ham bo'ladi va sifati ham juda ham oliy. Mana 2 million so'mdan optimga berilar ekan. Mana shu qo'chqorlarimiz. 2 yashar qo'chqorlarimiz. Agarda shu qo'chqorlarimizdan olmoqchilar bo'lsa, o'zimga aloqaga chiqsalaring, vakillarimiz nomerlarini topib beraman. To'g'risi, nomer joy ko'p telefon qo'yishyapti deganlar uchun nomerlarini qo'ymadik do'stlar. Albatta, shu akamiz o'zim topib beraman, Jahongir akamiz. Xuddi shu qo'chqorlardan zarur bo'lsa, aloqaga chiqishlaring mumkin do'stlar. Ular qattiq qo'ylari Jahongir. Edilbay zotli qo'ylardan ekanda, Qirg'izlik Qirg'izistonning qo'ylari ekan mana shular do'stlar. Qadrli obunachilar, mana ko'rib turganlaringizdek, strishka jarayoni ketyapti bu yerda. Bular aka qattiq qo'zilari bular. Ha, aka qattiq qo'zilari. Sirdaryoning qo'zilari. Mana do'stlar, Sirdaryoning qo'zilari ekan. Bular necha bilan deyilyapti optimga? 12 dan optimga beraverasiz. Ko'proq olganlarga aka. Nomer beraverasizmi? 93 lik. 222. 40-56. Ha. Bo'ldi, mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'sha akamizga aloqaga chiqsalaring, uchun qo'zilardan sizlarga qilib beradilar do'stlar mana. Mana bu turga akalarim qo'rida. Qadrli obunachilar, mana shu Sirdaryoning qo'zi qo'chqorlarini bular akalari ekan, mana ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli 2 yasharga to'lgan qo'chqorlarimiz. Hozir bularni ham narxini aytib o'tib ketaman. Chipilaga narxi 2,5 milliondan sotilishi. Mana optim narxlariga 2,5 million so'mdan shu qo'chqorlarimizni qilib berdilar ekan. Hisora qo'chqorlarimizda mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Rosa boqishga tayyor. Shu qurbonlikqa so'ysa ham bo'laveradi. Do'stlar, 322 40-56 raqamlariga albatta shu qo'chqorlarimizdan zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, zo'r boqaman degan qo'chqorlardan mana shular. Qadrli obunachilar, mana bu yerga Jizzax zomin qo'zilari ham kelibdi. Shularda hozir narxlarini ham aytib o'tib ketamiz. O'zlaringni qiziqtirgan narxlarda olishlaring mumkin do'stlar. Mana shu qo'zi qo'chqorlarimizni mana ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli va boqadigan qo'zi qo'chqorlarimiz. Aka, bular necha pildan deyapsizlar? 18'den de yaptı zaten. 18'den kamı var ha? 18'den kamı. Optimgen eşkiler biraz koyu kuyusu yok. Koyu olsa 16'dan değilmiş. Geçtik bir abi. Yani bir yarım milyondan beri oluyorken size optimge. Bitti az 17'ye sattık paçıngı. Bitti 17'ye paçıngı satıldı. Hanırlı dostlar, bana şimdi optim misal 10'da 20'de 30'da olan adigenler için bana görüp durdular. Şu hakemiz optimdiler. Bu yerde Marg'ilon şahat şambinat bozuldu. Şambi günü optim bozuldu bana dostlar. Bana bozu kuş koyun. 6 kar çekin. 6 kar çekin mi? 6 kar işte kuş koyun bana dostlar. Bir yarım milyon sürdüden şunlar optim nafada dediler. Ne oluyoruz Erdoğan? Qorasi aka? 94 kodi bilan 191 Bahodir zomin 191 50-59 94 kodi bilan qadrli obunachilar shu akamizga murojaat qilsalaring mana shu qo'zi qo'chqorlarimizdan olishlaring mumkin optim narxlarda o'sha kombinat mol bozorida optim narx bozorida mana do'stlar.
Qadrli do'stlar, mana bu yerda Jizzax zominda kichikroq qo'zilari ham kelibdi. Bularni hozir narxlarini aytib o'tkazamiz. 14 dan kami bor-a bularda. 1 million 400 000 so'mdan kelib baho aytilyapti, mana do'stlar, kelishtirib beriladi. Sori qo'zi qo'chqonlardan, do'stlar. Ularni necha bilan berasiz optimga? 1 million 200 dan optimga berasiz. Nomeringizni bera olasizmi? Necha nomeringiz? 93 lik. 294. 294 7535 ha? 294 7535. Ha, qadrli obunachilar, shu akamizga 500 mi? 500 mahalla. Ha, 500 mahalla. Bo'ldi, mana do'stlar, ko'rib turganlaringiz, mana shu baxtiyor akamizda shu sori qo'zi-qo'chqonlarimizdan zal bo'lsa, shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqib, optim narxlarda olishlaringiz mumkin do'stlar mana. Mana shu qo'zilarimizdan. Qadrli obunachilar, mana bu yerda 2 yashar qo'zi qo'chqonlarda, ular 2 yasharga to'lgan qo'chqonlarimiz, zomin qo'zilari, mana ko'rib turibsizlar, qo'chqonlari do'stlar, 2,5 milliondan baho aytilyapti. Kelishtirilgan narxlarda beradi. 2 million so'mdan optim oluvchilarga berib yuborar ekanlar mana shu qo'chqonlarimiz, mana boqishga tayyor uje. Yemlasa ham bo'laveradi, albatta so'ysa ham bo'laveradi mana shu qo'chqonlarimiz mana do'stlar. Juda ham ajoyib qo'chqonlarimiz mana. Albatta shu qo'chqonlarimizdan zarur bo'lsa, akamiz nomerlarini qoldiramiz. 93 kodi bilan 303 3707 303 3707 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, batafsil aloqaga chiqib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin do'stlar. Albatta shu qo'chqonlarimizdan zarur bo'lsa. Qadrli obunachilar, mana bu yerda mana baxmalli qo'zilari kelibdi. Mana ko'rib turibsizlar, juda ham ajoyib gumbali, dumbali qo'chqorchalar. Turganlar, bular 2-3 oylik bora. Martda tug'ilgan qo'zilar, bularni qadrli obunachilar, martda tug'ilgan qo'zilarimiz. Bular narxi qanchadan ekan aka? Ular narxi 14 dan 13 gacha. 2,5 gacha shiroflari. Optimga nechadan berib olasiz hammasini? 13 dan berib olasiz, optimga. Qadrli obunachilar, mana shu qo'zi qo'chqonlarimizni, mana baxmalli qo'zi qo'chqonlarini 1 million 300 ming so'mdan bo'lsa, optimga berib olar ekan. Aka, nomeringizni berib olasizmi? Necha nomeringiz? 94 lik. 347. 12.82 347 12.82 94 kodi bilan raqamiga qo'ng'iroq qilib, albatta shu qo'zi qo'chqonlarimizdan zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar. Albatta optim narxlarda shu yerdan olib savdolashishlaringiz mumkin do'stlar mana. Qadrli do'stlar, mana bu yerga mana Sirdaryoning qo'zilarini ham olib kelishibdi. Optim narxlarda mana shu yerda sotilyapti do'stlar, ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli, sifatlari, jullari olingan, tayyor uje boqishga tayyor qilib qo'yilgan do'stlar. Bular narxi qanchadan deyapsiz aka? Ular optim bo'lsa 14 dan aka. Donalarga 1,5 dan deyapti, o'tib beramiz. Ha, donalarga 1,5 dan kami bor. Optimga 14 dan kami bor. Nechta pul qilib berasiz aka mana shular bo'lgan? Bo'lgan 13 dan beraman. 13 dan optimga berib olasiz. Mana do'stlar, Sirdaryoning qo'zilarini 1 million 300 ming so'mdan bo'lsa, optimga beraman deyapti do'stlar. Bular aka oluvchilar bo'lib qolsa, nomeringizni berib olasizmi? Necha nomeringiz? 94 kodi bilan 355 77 76 mi? Ha, 77 76 raqamiga bemalol aloqaga chiqib, mana shu qo'zilarimizdan zarur bo'lsa, 1 million 300 ming so'mdan optim narxlarda olishlaringiz mumkinsizlar mana. Qadrli obunachilar, mana o'zimizni qo'l bola, mana shu marg'ilonni qo'zilari ham bor ekan bu yerda. Ko'rib turganlaringizdek, bularni narxini qanchadan deyapsiz? 1 million 300 dan kami bor-a? Kami bor. Qadrli obunachilar, mana 1 million 300 ming so'mdan puli yengil deganlarga kami bor deydi. Nech bilan deyapsiz optimga? Nech bilan qilib berasiz? Kelishamiz-da optimga 13 dan o'tib beramiz. Ha, 1 million 300 dan o'tib berasiz mana shularni, mana optim narxi. Nomer bera olasiz? Beraveraman. Necha nomeringiz? 91 li 667 66 96 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, qo'zilarimizdan zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar. Albatta, Farg'ona viloyati bo'yicha dastavkalari ham bor ekan do'stlar bu yerda. Mana shu qo'zilarimiz. Keyin narxini kelsalar ham pulini o'zi bepul sizlarga tashlab berishar ekan Farg'ona viloyati bo'yicha do'stlar. Qadrli do'stlar, mana bu yerda mana chiroyli juni olingan zo'r qo'zi qo'chqonlarimizdan ham bor ekan. Bu hozir qo'chqonchalarimizdan narxlarini aytib o'tkazamiz. Bular qattiq qo'zilar aka. Qirg'izlik qo'zilari. Edilbayevga kelganda bular, mana do'stlar, qirg'izlik qo'zilari bor ekan bu yerda. Hozir bular narxini aytamiz. Nech bilan deysiz aka optimga bular? Bular 14 dan. 14 dan kami bor-a? Kami bor. 1 million 400 ming so'mdan kami bor ekan. Optimga nech bilan qilib berasiz ular? 12 dan. 12 dan beraverasiz. 10 ta olganga 12 dan berasiz. Qadrli do'stlar, mana shu qo'zi qo'chqonlarimizni 1 million 200 ming so'mdan optim narxlarda berarkanlar do'stlar. Hozir nomerlarini aytib o'tkazaman. Necha nomerlari?
90 lik 277 41 71 rakamga qo'ng'iroq qilsalaring, mana shu qo'zi-qo'chqonlaringizdan zaril bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar. Albatta 1 million 200 ming so'mdan olishlaringiz mumkin ekan do'stlar, shu qo'zi-qo'chqonlaringizdan. Qadrli do'stlar, mana bu yerda mana ishcha qo'chqonlarimiz ham bor ekan, jullari olingan, tayyor. Ular narxlarini ham aytib ketamiz. Bular narx qanchadan ekan aka? 2 milliondan kami bor-a. Optimga nechta bilan qilib berasiz? 1.900 mingdan berasiz shu qo'chqonlarimiz. Agar mana shu yerda mana 2 ta, 4 ta, 6, 7 ta bor ekan, 7 ta uni olganga 1.900 mingdan qilib berar ekanlar do'stlar. Mana shu qo'chqonlarimizni mana ko'rib turganlaringdek, nomeringizni bera olasiz aka? 99 lik 931 83 50 raqamiga qo'ng'iroq qilib, shu qo'chqonlarimizdan zaril bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin do'stlar. Bu o'zimiz shetdi qo'ylar aka. Qirg'izistonni qo'ylarini. Qirg'izistonni qo'ylar ekan do'stlar, mana Bishkekni qo'ylar ekan mana shular. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana Qirg'izistonni sal boqadigan ishcha qo'chqonlari ham bor ekan do'stlar. Bularni hozir narxlarini aytib ketamiz do'stlar. Bular nech bilan ekan aka? 1.600 000 dan kami bor-a? Ha, bo'lishi 1.600 dan. Optimga. Ko'proq olganingizcha kelishtirib bermaysizmi? Kelishtirib berasiz. Ha, 1.5 milliondan 10-15 ta olganga beraverasizlar. Mana do'stlar, mana shu qo'chqonlarimizni 1.500 ming so'mdan agarda ko'proq olganlarga optim narxlarda berishlari mumkin ekan. Albatta, donalarga 1.600 ming so'mdan qilib beramiz deyaptilar. Nomeringizni beraverasiz aka? Nechta nomeringiz? 91 lik 127 47 47 raqamiga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar. 91 kodi bilan mana shu qo'chqonlardan zaril bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelishtirilgan narxlarda olishlaringiz mumkin do'stlar. Qadrli do'stlar, mana bu yerda mana qo'zi qo'chqonlarimiz ham narxlarini aytib ketamiz. Bular qattiq qo'zilari. Qirg'izmi bu ham? Xo'p, bozorlar Qirg'izistonni ko'payib ketdi. Mana shu qo'chqonlarimiz, mana Qirg'izistonni qo'zi qo'chqonlari do'stlar, ko'rib turibsizlar. Ularning narxi qanchadan ekan? Optim olaman deganda 12 dan. 1.200 dan optimga beraverasizlar shu qo'chqonlarimizni. Mana do'stlar, mana shu qo'chqonlarimizni 1.200 ming so'mdan optimga berilarga mana shu qo'chqonlarimiz. Dastavka ham bormi? Ha, bor. Dastav Farg'ona viloyatiga bor-a dastavka. Vodiyga bor. Nomeringizni aytib o'ring. 99 lik 931 83 50 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring, mana shu qo'zlarimizdan zaril bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, gaplashib, kelishtirilgan narxlarda olishlaringiz mumkin do'stlar. 1.200 dan ham tushib berasizmi yana? Ha, tushib beraman. Ha, yana tushib berar ekanlar do'stlar, mana ozgina tushib berar ekanlarga, optim olganlarga. Qadrli obunachilar, mana bu yerda 2 yashar ishak qo'chqonlarimiz bor ekan, zominni qo'zi qo'chqonlari, mana ko'rib turganlaringdek, boqishga ham, so'yishga ham barchasiga tayyor mana qo'chqonlarimiz mana do'stlar. Ko'rib turganlaringdek, mana shu kombinat optim narxlar bozoriga shu qo'chqonlarimizni mana olib kelishdi hozir. Ularning narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketamiz do'stlar. Bular nechta pullar endi aka? Qo'ydim oldi 2 milliondan oshiq. O, kattalar, ha? Ha, kattalar. 2 milliondan oshiq. Nech bilan berasiz optimga misol 10-15 ta olganlarga? Optimga 1.850 dan ketdi bermadi. 1.850 dan bermadi optimga. Nechta berdi hozir? 35 ta. 35 tasini 1.850 ming so'mdan qilinibdi do'stlar. Mana bunda kichkinasidan tortib, o'no mana ko'rib turibsizlar kattalarigadir mana do'stlar. Mana shularigada 1.850 mingdan qilib. Agar 1.850 dan jicha oldiga bossa sotasiz. Mana optimga do'stlar. Jicha oldiga yurib bossa 1.850 mingdan. Sotiladigan 2 yashar qo'chqonlarimizdan do'stlar. Hozir yemlardi, yeyishyapti, ertalabki nonushtasini. Telefon nomeringizni bera olasiz aka? Ha, kattalarni. Nomeringiz necha? 4lik. 94 lik. 576. 576 72 17 94 kodi bilan. Albatta do'stlar, mana shu qo'chqonlarimizdan zaril bo'lsa, shu akamizga bemalol aloqaga chiqsalaring, sizlarga kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda chiroyli qilib sizlarga yetkazib beradilar. Dastavka ham qilib beraverasiz? Ha, dastavka ham bor. Mana do'stlar, mana shu qo'chqonlarimiz dastavkalar ham qilib berar ekanlar, vodiy bo'ylar. Mana shu akamizning qo'ylari mana. Do'stlar, mana sizlarga qo'limdan kelganicha shu kombinat mol bozorida optim narxlarini shanba kunlidagi narxlarda sizlarga chiqarishga harakat qildim. Agarda videoda kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni albatta kommentariyga yozib qoldiringlar. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanalidan Aslbek bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.